Hormang. Ye, bor bo'ling. Assalomu alaykum. Fazliddin aka, sizmi? Ha, keling, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. O, nima ish qilyapsiz siz? Ha, bir katta bir rayonga ko'za ko'ringan doktor shunaqa ishlar qilyaptimi? O, shuni bironta bir ustaga bersangiz, 1-2 million o'zi gulday qilib taxlab beradi-ku. Endi gap 1 million, 2 million pulda emas. Umuman olganda aytsak, shunday ham qilib beradigan qo'shni og'aylarimiz juda ham ko'p. Gap ko'ngildagi kibrni sindirish uchun har zamonda shunaqa ishlab turamiz. Do'stim, havolanib ketma o'zingdan. Tog'larni boshini ekan dunyo bu. Azim daryolarni bo'g'ib qardan. Bir tomchi qoldirmay yutgan dunyo bu.